Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Mana navbatdagi bemorimizni ko'rishingiz mumkin. Bir kun oldin, ya'ni yuz tortish amaliyoti, SMAS platizma plastik amaliyotini bajarganmiz. Ustozimiz professor Inoyatov Amnoshodovich boshchiligida bo'lgan bir kunlik natijani ko'rishingiz mumkin. Bemorimizda ikkita qosh kompleksini, ikkita qoshni lateral sohasini chiroyli qilib ko'tarib berganmiz. Endoskop orqali ko'tarib berganmiz. Yonoq ravoqlarni, yonoq дуга sini shakllantirib berganmiz. Mana ko'rishingiz mumkin. Brilliya, lunj sohalarini kirgizib berganmiz. Ortiqcha избыток ni yo'qligini ko'rishingiz mumkin. SMAS to'qimani tortib berganmiz chiroyli qilib. Dan sohasini ko'rishingiz mumkin. Mana o'zlarini yog'larini olib, ishlov berib, chiroyli qilib shakllantirib berganmiz. Шея ga baho bering, aziz obunachilar. Шея ni ikkita yon lateral sohasini ikki yon tomonga tortib, platizma plastik amaliyotini o'tkazganmiz. Og'riqlar bormi, opajon? Yo'q, og'riqlar yo'q, hammasi yaxshi. Kesma joyini ko'rishingiz mumkin, aziz obunachilar. Quloq dirildog'ini anatomik shaklini saqlagan holatda chiroyli qilib berganmiz. Xudo xohlasa, albatta birlamchi shishlar bor hozir. Bir haftadan keyin, 2 haftadan keyin bitib, zo'r bo'lib ketadi. Qanaqa? Taassurotingiz qanaqa? Yaxshi. Yaxshimi? Ha, sizlarga kelib judayam xursandman. Sizga katta rahmat, ukajon. Rahmat. Bu Shunaqa natija bo'ladi deb kutgandingizmi oldindan? Yo'q, bu darajada bo'ladi deb o'ylamagandim. Yoqdimi sizga Ha, natija? judayam yoqdi, rahmat hammalaringizga. Qizlarimizga ham rahmat. Aziz Juda yaxshi obunachilar, qarashyapti. Xudo xohlasa 10 kunlik natija, bir oylik natijani ham albatta qo'yib boramiz. Kuzatishdan charchamang, reaksiya qoldiring.